Avval xabar qilinganidek O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023-yil 30-oktyabr kungi tegishli farmoyishiga asosan Andijon viloyatida shahar tuman ichki ishlar organlari huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmalarining voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlari va xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarning kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida joriy yilning 4-noyabr kunidan 10-noyabr kuniga qadar bir haftalik o'quv yig'ini tashkil etilmoqda. O'quv yig'inida inspektor psixologlarning xizmat vazifalarining mazmun mohiyatini yetkazish, ularning kasbiy, jangovar va jismoniy tayyorgarligini oshirish bo'yicha alohida o'quv dasturi ishlab chiqilgan bo'lib, xodimlar voyaga yetmagan va yoshlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha kerakli bilim va tajribalarga ega bo'lmoqdalar. Xususan O'zbekiston Respublikasining voyaga yetmaganlar o'rtasida nazoratsizlik va huquqbuzarliklarning profilaktikasi to'g'risidagi huquqbuzarliklar profilaktikasi to'g'risidagi hamda bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunlarning mazmun mohiyati, shuningdek ommaviy axborot vositalari vakillari bilan muloqot qilish usullari va ishlash metodlari, ichki ishlar organlari xodimlarining fuqarolar bilan muloqot jarayonida yuzaga keladigan muammoli situatsion vaziyatlarda o'z-o'zini boshqarish qoidalari bo'yicha mutaxassislar tomonidan kerakli tushuncha va tavsiyalar berildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023-yil 30-oktyabr kungi 320-sonli farmoyishiga asosan 4-10 noyabr kunlari respublikada inspektor psixologlarni o'qitish belgilangan. Ushbu o'quv yig'ini bizga huquqiy, psixologik va boshqa nazariy bilimlarimizni mustahkamlashda yordam beradi va kelgusida amaliyotda qo'llash jarayonida o'z samarasini beradi. Bundan tashqari muloqot va muomala psixologiyasi, huquqbuzarliklarning oldini olish xizmatlari xodimlari etiketi va muloqot madaniyati, konfliktologiya, muloqot psixologiyasi, nostandart vaziyatlarda o'zini o'zi boshqarish, inspektor psixologlarning huquqbuzarlik sodir qilgan voyaga yetmaganlarning ota-onasi yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar bilan muloqot jarayonida yuzaga keladigan muammoli situatsion vaziyatlarda o'z-o'zini boshqarish qoidalari va yuzaga kelgan turli xil stress vaziyatlarda o'z-o'zini boshqarishning psixologik omillari, fuqarolar bilan psixologik aloqa o'rnatish usullari yuzasidan ham ma'ruzalar qilinib, o'quv yig'ini ishtirokchilariga zaruriy bilimlar yetkazildi. Hozirda o'quv yig'ini davom etmoqda.